Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biz mana Qozonda bugun Hazrat bilan ko'rishdik. Alhamdulillah. Hazrat sizning nendey fojia bo'ldi so'rab o'tsangiz ikki so'z bilangina. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Mana bu avvalna bir 40-50 minut ichida avval yonib ketdi. Avvalning bir rama qoldi, masjid qoldi. Butun jurnalistlar, seminarlar bilan bis yonib ketdi. Shundan uraganna yil bo'ldi. Пожарниклар kildiler, уже поздновато. İkincisi yoktağ şu uran, aytdım ki Восточный uranını, ılı uranını onlar сохранили. Shunday zo'r fojia ko'rdingiz. Men Rashid Hazrat Samardan agar mana bu endi ishoralarini to'g'ri qilib, biz sizning bilan telefonlarni almashsak, men yordam etasim kelar. Mening o'zimning kartochkaga siz ruxsat bersangiz, oqsha yeb sizga anlarsam bir yodroq bo'lib jibarsam, ya sizning nomeringizni berib, sizning kartochkangizga jibarsak, siz ruxsat berasizmi? Berem ruxsat. Siz сама можете меня jibargani. Nomeringizni diktab aytingiz, пожалуйста. Bu Горизонт Ufuk kanalı bizning YouTube'da. Biz onu endi taratamiz. 8912 8912 979 90 ismingiz? Ahmadullah Habibulin Ahmadullah Shaydullaoğlu. Habibulin Ahmadullah Shaydullaoğlu. Siz jamoatda menga ko'chirmangiz, bu to'g'ridan to'g'ri tag'inda yaxshiroq bo'la. Shubhaga kirmas uchun, shaytonga yo'l ochilmas uchun. Alloh taolo sizga yengillik bersin. İnşallah ilti kirsa kul bo'la. Shulay endi bir nitribus yordam qo'lini so'zga tirishib, Alloh ehtirom sizga. Siz aytasim kelar, mana men bizni потому что butun kuch ana bizni buluşluq konsentratsiya etadi Татарстанда Всемирный конгрессда. Если дөресте булыр Всемирный конгрессда, если sizning финансовый помощьларны мәҗбүр җибәрсәгез, ул тоже ямны булыр. Яхшы.